Hurmatli obunachilar, yana Nexia 1ni yomoniga turibdi. Тонировка urilgan, 2003-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz Sonus. Состояние si zo'r. Ko'ringlar yana. Lyuks konditsioner mashinamiz. Lyuks konditsioner mashina dim berilgan. Pioner magnitofonlar qo'yilgan, mini radarlari bor ekan. Xullas, 536 ming kilometr o'zini halol yurgani, qimmat чехол lar. Состояние si чётко mashinamiz. Narxini kelsak, narxini hozir videoni oxirida aytaman. Mana qaranglar yana, zo'r aydaganlar, pioner magnitofonlar qo'yilib, чётко etib tuzib aydaganlar. Almashgan detali yo'q. Hurmatli obunachilar, Nexia 1 bunday состояние dagisi kamdan kam yo'liqadi. Krellari, kapotlari, eshiklari, eldi kapot, eldi krel, hamma narsalari o'ziniki. Almashmagan. Колёс lari ishlangan, zanglari ishlanib turibdi mashinani. Endi yana zanglab boshlagan. Xullas, mashinamiz narxini keladigan bo'lsak, mashinamizni narxi 45 million so'm aytamiz. Ustida kelishib beramiz. Hammangizni Baraka Avtoda kutamiz. Kelaverishdan metan gazlari bor, hali срок lari bor deganlari. Состояние si zo'r. Bosib beraverish kerak. Hammangizni Baraka Avtoda kutamiz, kelaverasizlar.